Bugun O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyati 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan Aksil korrupsiya oyligi doirasida ochiq eshiklar kuni tadbiri o'tkazildi. O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyatida korrupsiya va qonun buzilish holatlarini oldini olish bo'yicha 5 ta uchrashuv, seminar va davra suhbatlari tashkil etildi. Shuningdek, jamiyat tomonidan faoliyatning ochiq va shaffoflikni ta'minlash borasida ham muayyan ishlar olib borilmoqda. Barchamizga ma'lumki, korrupsiya davlat va jamiyatning rivojiga, xalqning adolatga bo'lgan ishonchiga jiddiy putur yetkazadigan xavfdir. Bugungi kunda korrupsiya xavfini oldini olish va unga qarshi kurashish borasida respublikamizda keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyatining veb-saytida ochiq ma'lumotlar rukni joriy etilgan bo'lib, jamiyat faoliyatiga oid 18 ta parametr bo'yicha ma'lumotlar taqdim etilgan. Investor va aksiyadorlarga davlat xaridlari, xizmat safarlari, xarid komissiyasi, xarajatlar smetasi, murojaatlar, asosiy ko'rsatkichlar kabi bo'limlarga yo'nalishlarga qarab choraklik, yarim yillik va yillik shakldagi ma'lumotlar muntazam ravishda kiritib boriladi. Bundan tashqari, O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyati tomonidan mijozlar polislarning sotilishi masalasida ham ochiqlik va shaffoflikni ta'minlashga alohida ahamiyat qaratib kelmoqda. Prezidentimizning 2021 yil 23 oktyabrdagi sug'urta bozorini raqamlashtirish va hayot sug'urtasi sohasini rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori asosida 2023 yil 1 yanvardan boshlab majburiy kompaniya rasmiy sayti orqali majburiy sug'urtaning barcha turlarini onlayn rasmiylashtirish tizimi yo'lga qo'yildi. Joriy yil boshida 18 turdagi onlayn sug'urta xizmatlarini taqdim etilgan bo'lsa, hozirda mijozlar uchun 26 turdagi polislarni elektron shaklda sotib olish imkoniyati yaratildi. 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurash kuni munosabati bilan korrupsiya oyligi doirasida bizda ochiq ishlar kuni bo'lib o'tdi. Bu yerda belgilangan dasturga muvofiq O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyatining tarixi, nima deydi, jamiyatda faoliyati bo'yicha qisqacha ma'lumot berildi va korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha qilinayotgan ishlar yuzasidan amalga oshirilgan ishlar bo'yicha ma'lumotlar berildi. Bunda jamiyat boshqaruvi raisi o'rinbosarlari, tegishli departamentlar rahbarlari ishtirok etdi, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi, vakillari. Shaffoflikni ta'minlash bo'yicha ham tegishli ishlar amalga oshib kelinmoqda. Bunda agro jamiyatning rasmiy agros.uz saytida ochiq ma'lumotlar rukni joriy etilgan bo'lib, bunda har bir shu jamiyat faoliyatida qilinayotgan har bir ishlar bo'yicha ma'lumotlar kiritib boriladi. Bunda moliyaviy masalalar, xizmat rahbarlarning xizmat safarlari, xarajatlar smetasi, davlat xaridlari, murojaatlar bilan ishlash bo'yicha ishlar hammasi 18 ta parametr bo'yicha kiritib yuborilgan va o'sha ochiq ma'lumotlarda bizda faoliyatimiz to'liq yoritib boriladi. O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyatini faoliyati bo'yicha va kompliyans nazorat departamenti direktori jamiyat va uning hududiy filiallarida korrupsion holatlarga qarshi kurash bo'yicha amalga oshirgan ishlar bo'yicha ma'lumotlar berdi. Qayd etish joiz, mijozlarga polislarni nafaqat elektron sotish tizimida, balki kompaniyaning faoliyatini to'liq raqamlashtirish borasida ham izchil ishlar olib borilmoqda. Xususan, O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyati faoliyatini raqamlashtirishga mo'ljallangan O'zagro onlayn yagona elektron axborot tizimi to'liq modernizatsiya qilindi. Endilikda bu tizim orqali an'anaviy qog'ozbozlikdan mutlaqo voz kechiladi. Kompaniya va uning tizimidagi barcha turdagi hujjatlar aylanmasi aynan shu platformada aks etadi. Hozirda ushbu platforma imkoniyatlari unda ish yuritish bo'yicha Respublika bo'yicha kompaniya xodimlari uchun o'quv seminarlar tashkil etilmoqda. O'zagro sug'urta aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar faoliyatida kuzatilayotgan yangiliklar, tadbirlar, seminar, uchrashuv, press-tur va matbuot anjumanlari tafsilotlari aksiyadorlik jamiyatining rasmiy veb-sayti, Telegram va boshqa ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda muntazam ravishda yoritib borilmoqda. Tadbir yakunida ommaviy axborot vositalari vakillari savollariga javob berildi.